Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'zi ishqibozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni, 6 mart 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ning oldidamiz. Bugungi video syomkamizda xo'p, hozir ko'rib turganlaring shu 3 oyda atrofida qo'zilar. Bundan keyingi partiya sal kattaroqlari bor ekan, 4 oy, 5 oylik. Keyin buni sololaridan bor ekan. Jami 50 tami, 60 ta qo'zimiz kelgan, ashladi. Hammasini sizlarga video davomida ham ma'lumotlarni aytib o'tkazamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rsalaring, videoda hammasi narxlarini, dastavkalarini, hamma ma'lumotni video davomida berib o'tkazamiz. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, fikrlaringiz bo'lsa kommentariyada qoldirasizlar degan umiddamiz. Hurmatli obunachilar, sizlarga kutilmagan holda video syomkalarimiz boshladik. Hozir aka bitta soni nechta? 18 don. Batta 18 don, ha? Hammasi quloqlari ham butun qo'chqor. Urg'ochisi yo'q. Bular hozir hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Quloqlari butun aka. Quloqlari butun, hammasi. Xo'p, bular yevichlari, garantiyalari bor aka. Yevichlari elbir zo'r, mana. Qo'llarini ham ko'ringda bo'zlar. Nima deyapti? Bu yerda simjun yaltir qo'zlar elbir. Shu zo'rlaridan kelgan. Quloqlari mana, kallalari ham chiroyli. Quloqlari ham, kallalari ham ularga garantiya deyishyapti. Yaxshi nasldor qo'ylari borlar endi. To'rta yaxshi deyishyapti, endi ko'rib turgan. Hozir ko'rib turibman, u telefonda sizlar qanday ko'ryapti, qanday bo'lsa, lekin qo'zilar holati yaxshi. Olib bosalar ham, ko'zlar ham chiqib qoldi, qo'z sezonlar boshladi. Narxini yengil qilib beramiz deyaptilar. Aniyamizga kunda kunora qo'zilarimiz kelyapti. Kelaverasizlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlar ham mumkin. Qo'zilar sifati yaxshi ekan. Lekin baqa qaytaring. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganingizdek, qo'zilarimiz bo'ylari ham xudo xolasa 60 dan pasi yo'q. 60 santimetrlar atrofida. 70 ga borib bormaydi endi. Bo'ylarini ham o'lcha berishaveradi. Qiziqqanlarimiz telefon qilishaveradi. Narxini yo'lida qilib beramiz deyaptilar. Hurmatli obunachilar, musofirdagi akalarimiz ham bemalol telefon qilishaversin. Musofirdagi akalarimizga 50 ming, 100 ming atrofidan arzon qilib beramiz, dastavkalarini ham qilib beramiz deyishyapti. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Endi buni narxini nima deymiz endi aka? Narxini hech bilan qilib berasiz, optimga. 18 tani bitta joyga olganingiz aka, arzon qilib beraman desiz, arzon qilib ayting. 18 tani olganingiz elbi 1 million 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab i toshlingiz. Qayerga yurarsan aka, eshitaman. 1 million 500 mingdan aka. Ha, 1 million 500 ming. 500 ming so'mdan dastavkasi vodiy bo'ylab qilib beraman. Samarqand taraflarga chi? Samarqand taraflarga kelishamiz endi. Samarqand taraflarga kelishimiz bo'lmasdan 17 dan 16.5 dan Samarqandga sotkasi bor. Demakli 1.5 milliondan o'zi endi arzon qo'ydi. Sorti bor-da endi. Sortini ko'rsatib, sorti yaxshi xudo xolasa. Nega 1.5 dan dedingiz endi? Mana endi aytganingiz bo'lmaydi. 1.5 milliondan o'tib beramizmi O'zbekiston qo'y bozori kanalidan chiqamiz deysizsa? O'tib beraman gapi endi. Ozgina-ozginadan gapni yo'l qilib beraman. O'zi balandlar aytilgani yo'q endi. Qo'zlar oyoq qo'li ham yaxshi. Eng muhimi misol to'ni yaxshi deb qo'yiladi. Kelajagi bor, yaxshi qo'y. Ularari butun. O 1.5 million so'mdan optim olishsa qanchadan tushib berasiz endi? Endi telefon qilishaversin, kelishamiz. Xudo xolasi kelishtirib sotyapti-ku. O'tib berasiz 1.5 million. O'tib beraman 1.5 million. Hurmatli obunachilar, 1.5 million so'mdan kami bor ekan. Samarqanddan ham telefon qilishaversin elbek. Samarqand tarafiga kelishilgan holda narxini yo'lida qilib, 4 ta olganingiz rozi qilib, elbek dastlab jo'natamiz deysiz. 4 ta yangi qilib beryapti. Qilib beryapti. Bitta olganingiz vodiy bo'ylab ham qilib berasiz. Bir dona olganingiz vodiy bo'yi Samarqandga ham qilib beramiz. Yo'li bor elbek. Prosta 3 kun 4 kun kutib olishlar mumkin. 3 kun kutib olishadi. Ha, 20 ta 30 ta qo'y bo'lgandan keyin chiqarib beramiz. Lekin misol mana shu 18 tani hammasini olaman, jo'nating menga deydigan akalarimizga Samarqandga ham yetkazib beraveramiz, harakat qilamiz. Samarqandga ham yetkazib beraveramiz. Bo'ladi aka. Narxi ma'qul. Hurmatli obunachilar, bir chiroyli kommentariy yozib, bittadan like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab, chorva guruhlarga tarqatib yuborasizlar, mana narxini ko'rgan bo'lsalaring. Narxi ham qimmat emas, yo'lida qilib aytdilar, 1.5 milliondan kami ham bor deyaptilar. Bulardan sal-sal dadilroq, dadil urg'ochilari bor. Bulardan kattaroq. O'shalar chiqarimdan keyin. Ha, mana mashinga o'xshagan. Mana mashin eng pesh qo'zi. Pesh, ha? Ha, mashin eng pesh. Mana shunaqa 10 ta urg'ochisi bor, elbek. Shunaqasidan 10 ta, ha? Mana ularni ko'ringlar, aka, bular qamal. Bo'ldi, bularni qamayring, narigilar chiqaramiz. Haydoring, donalar. Hayding, tezda. Mana hurmatli obunachilar, sololari va shu udar ekan.
Fonu ne işte bitti o zaman? Fonu 9 tane geldi. Fonu 9 tane? Bak ya, içi giyemi o geldi. Kaptasın. Kaptasın. Bırakın da koyun. Narxini narxini yo'li berdi-ki. Narxini aytaman deyaptilar, narxini tanlab olsa ham, bitta olsa ham, qaysinisini olsa ham o'sha aytgan narximga qilib beraveraman deyaptilar. Hozirdagi bu narxini qanchadan qilib berasiz? 9-10 olganga 1,650,000 dan elbi. 9-10 olsa 1,650,000 dan. Birdan olsa ham, 1-dan olsa ham 1,650,000 dan. Nima yetsiz buni aytib bora bir xilda qo'zim. Bir xilda ekan. Ko'rasiz, kichigi ham yo'q, kattasi ham yo'q. Bitta olsa ham, 9-10 olsa ham. Lekin bitta olgan odam baraka topadi. Bir xilda sraydni qo'zim, elbi. O't beradigan joyi bormi? 1,600,000 dan qilib beraman, elbi, optim olganingni. Optim olganingni 1,600,000. 9-10 bitta olganingni 1,600,000 so'mdan qilib beraman. 9-10 bitta olganingni 1,600,000 so'mdan. Dastavkasi bunisi ham kelishilgan holda. Samarqand ham Buxoro jo'natasiz. Ha, xudo xolasi. Xatga bo'lsa dastavkasini qilib berishar ekan. Bemalol telefon qilib olasiz. WhatsApp, Imo, ijtimoiy tarmoqlar hammasi bor. Nomeringizni ham aytib ketaylik. 91li. 679. 37759 raqamlarga telefon qilib bog'lanish qo'yiladi, narxini gaplashishlar mumkin. Kami bor, aytgan narxlariga sotishmaydi. Bemalol telefon qilib savdo qilib olib ketishlar mumkin. Dastavkalarni bes bilan oldilaridan ko'rsatib beraman sizlarga. Ama kuzular aşırı küçülü yani. Doğru ya, lüya. Kaç tane yani? Kaç tane yani onu? Öyle misal 4 tasını alamayın ya 5 tasını alamayın diyenler ya. 1 milyon 7 tane. Halla olsa başak sen narkı aşıpam ya da 1 kılda git orada. 1 kılda ne? Yok 1 kılda. 9'u o yani. 9'u o yani. Bunu misal canı onası 1,5 milyonlu. Bunu 1 milyon 700'lü diye diyen koyu verseydi. O zaman 1 kılda 1 milyon 600 milyon isimden. Yani o zinadan düşünmem bir hemen. Telefon kılıcı olursa. Ha o zinadan düşünmem bir hemen. Bu kılı orası da bunu arzon qilib qilib beraman deyaptilar. Bemalol kelaverasizlar. Ko'rib olaverish kerak deydi. Bosib olaverasizlar. Hozir endi bulardan keyin qaysilar chiqadi? Endi 8 dona 5 oylik o'rchonlar. 8 dona 5 oyliklar bor o'rada. Bo'ldi. Bo'lmasa bularni qamab ularni chiqaraylik. 4 dona. Ahmad davon esa 4 oy, 4 yarim oy. Atrofi deylari bor ekan 8 dona. Ular etvoshlari ham yaxshi ekan joyda ekan. Etsemiz albatta. Lopillayaptimiz, yemin turgan ekan-da bular yanasini oldinda. Yerani yetib turgan inshaalloh. Ularni kilolarini bir tortmadingizmi? Ular elbi joyida tortganmiz, deyli. Hozir joyida kilosini aytsa, bab yo'li yurib kelganda bu. 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo chiqqan bo'lishi mumkin. Mashqoylar 48 kilo, 47 kilo. Mo'yar chiqadimi? 45 chiqsa kerak hozir mashinasi. Lekin hozir misol uchun mana shunda tortsa, yo 45 yo 43, 42 shuni atrofida deyli. Jiboy veslar. Atrofida chiqadi. 42, 43 shunga kilo atrofida chiqadigan. Qo'ylar ekan. 7 tasini qulog'i butun endi. 7 tasini qulog'i butun emas. Bir dona yana bor bor mana. Mana qashqani yana bor endi. Qashqani eng kichigi shu ekan-da o'zi. Mana shu qulog'i ozgina bu tomonni olib qo'y. 7 tasini qulog'i butun. 7 tasini qulog'i butun. Narxini ayting, narxini. Narx qiziq, bizga narx qiziq. Narxini yo'lida qilib aytsiz. Narx 2,300,000 endi. 2,300,000 mi? Ha, 2,300,000 so'mdan. 2,300,000 so'mdan, ya, hurmatli obunachilar. Samarqand yerida stavkasini qilib beraveramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, opisaniyaga nomerlarni qo'yib qo'yganmiz pastda. Udaridan, zo'ridan boqaman degan akalarga, ishqibozlarga endi. Xo'p, qo'llarini ham ko'rsatingiz-chi, qo'ylar. Kashdan, albi. Biraz hali pardozdan bo'lgani yo'qda, bor yo'q ko'rinib turibdi. Mashinada urinib kelganda to'ni ham. Xo'p, bularda endi o't beradigan joyi bormi? Endi telefon qilishaversa, hammasini narxini o'tib beraman. Narxini o'tib berasiz. Aytgan narxingiz bo'lmaydi? Aytgan narxim bo'lmaydi, hech kim aytgani bo'lmaydi. Kim aytgani bo'lmaydi? Endi baho aytyaptilar, hurmatli obunachilar. Kelib savdo qilib, telefondan misol holatlari hozir bularni bo'ylari ham 75 santimetrda atrofida 75-80 ham chiqishi mumkin. 80 ga borib bormaydi. 75 plus, 70 plus shuni atrofida chiqadi bo'ylari. Bemalol mana qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Hozir bo'ldi, boshqa qolmadi. 15 ta mayda soliqchalar bor endi. 15 ta maydalar. Narx arzonlar. Narx arzonlar. Unga telefon qilaversinmi yo chiqadimi ular? Ko'rsatib beraveraylik. Sen ko'rsatib ketaveramiz, ha? Ko'rsatib beraveraylik. Keyin misol qiziqqanlar bo'lsa videosini tashlab bering. Addeni deysa, addeni video ham qilib tashlab beraveramiz. Bo'ladi.
Xohlagan variantlaringdan bor ekan. Kattasidan, kichkinasidan, o'rtachasidan. Endi telefon qilib maydaroqdan. Yana hamyon boblarini ajib. Qana qo'ydizlar ham bor ekan. Bemalol telefon qilib kelishib, qaysi partiya yoqqan bo'lsa, 20 ta Edilbay chaqirtira olasiz. Siz Edilbaylar ham kelyaptimi? 20 ta. Bo'ldi, xo'p aka. Mana, hurmatli obunachilar, maydaroq variant so'raganlarga 15 dona maydasidan bor ekan. Samjunaylar. Samjunagan mashinasi va shu gap yo'q ekan. Mana 7 parallel ekan mashinga. Mana bir telefon ushlab keling. Bitta parallel xuddi shunaqasidan olib keling, toni shunaqasidan. Ha, mana davom etsa. Urg'och. Urg'och ekan. Keyin 15 qo'chqor olib, 2 soliq qilib qo'chqor qo'shib berishadi. 3 ta 4 ta oladigan akalarimiz. Telefon qilsalaring. Dastavkalar ham jo'natib yuborishadi. Bularda endi narxini nima deymiz bu 15 tani? Elbey narx xorizon. Masalan 15 ta urg'ochini olganingiz 100 dollardan qilib beramiz endi. 15 ta urg'och. Hammasi hozir urg'och albatta. Hammasi urg'och. Bu 15 ta urg'ochiga bitta qo'chqor qo'shib beringizsa qo'shib bera olasiz. Bitta qo'chqor qo'shib beringiz. Narigali 1.5 dan chiqardik-ku. 18 ta birinchi parti. Mashina ichidan bitta qo'shib bera olamiz. Bitta qo'shib bera olasiz. Sen qo'zlar qaragan. Qo'zlar hammasi sindi endi. Lekin bunaqa ichidan mana bunga o'xshaganlari bor telbi 5 ta 6 ta. Shunaqa katta dadillari bor. Qornini ham qarang. Zo'r yeydi. Mana shunaqalarini olsa 1 250 mingdan qilamiz endi. Ichidan misol uchun tanlab olsa. Lekin ha, ichidan maydasini oladiganlarga elbi 1 milliondan qilib beramiz. Mana nima bo'ladi? 1 million. Mana shular 1 million. Nima bo'ladi? Elbi 1 milliondan qilib beramiz. Quloqlari butun bo'ladi ham. O hammasi hozir bitta 15 dona 100 dollardan 1.5 ming dollar. 1.5 ming dollar. Yer bitta yaxshi novoschani bu. 1.5 ming dollarga 15 ta qo'y. Xudo xolasa. Bag'i ko'klamdan chiqib qoldi. Qo'yib yuborsalar katta bo'lib qoladi-da. Ha, bir dona qo'chqor qo'yish bo'lsa, bir yildan keyin 30 ta bo'ladi mashq qo'yildi. Bir yildan keyin, ha? Xudo xolasa. Bular dadil. Ko'rib turibsiz. Ularni ham qulog'i butun, hamma. Buni dastavkasi qatgacha qilib berasizmi? Bu odam 1.5 ming dollar sanayman degan odam chiqib qolsa, uzoqdan chiqib qolsa, O'zbekiston deb bo'y joyi. Xabar berasiz-a? Xabar beraman. 100 dollardan qat kelsalaring, jo'natib berasiz. Lekin elbi optim olganiga, optim olganiga. Tanlab olganiga 50 ming shuni qo'shilib olish mumkin-a? Tanlab olganiga misol uchun ichidan kattasini olsa qo'shiladi. Ey, menga sal maydaroqi ham bo'laveradi. Tutta maydasidan chiqarib beradi. Shab o'rtasidan bo'lib olsa 100 dollardan ketaveradi. Ha, optim bo'lsa 100 dollardan. Ya o'rtasidan shab teng yarmini bo'lsa 100 dollardan ketaveradi. Shuni o'rtasidan bo'linadigan bo'lsa ham 100 dollardan. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganingizdek 4 partiya qo'y chiqardik. Qaysi partiya yo'qsa, bemalol telefon qilib narxini gaplashishlar ham mumkin. Katta qo'chqorlar ham bor endi. Katta qo'chqorlar ham bor. Yo'lda kelyapti, xudo xolasa uni ham video qilib chiqaramiz. Bo'ladi, ularni qo'chqorlarni chiqaramiz. Hurmatli obunachilar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qiling.